Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tondan keyin Toshkent ko'chalarida biroz sayrga chiqdim. Yomg'ir yog'yapti bizda. Yomg'ir juda mayin, yumshoq yog'yapti. Inshaalloh bu yomg'irni Alloh taolo barakotli qilsin. Xalqimizni rizqiga barakot qo'shilishiga yordam bo'ladigan yomg'irlardan qilsin. Rahmat yomg'irlardan qilsin. Allohning g'azabi keladigan yomg'irlardan bo'lishini o'zi asrasin. Tibbiyotda eng yaxshi dorilardan biri o'sha yomg'ir yog'ayotgan paytida safar ko'chada sayr qilish deydi ba'zilar. Tavsiya qilaman, o'zim ham yoqtiraman kechqurun yoki kunduzi bo'lsa ham piyoda yurib turish kerak. Kuniga 5 chaqirim yo'l yurgan odam yurak xastaligi, yurak zaifligi kabi kasalliklarga chalinmas ekan. Tavsiya qilaman inshaalloh. Xo'p. Bekor behuda ketmaylik, ya'ni vaqti bemalol odamlar kuzatishi mumkin, bemalol bo'lmagan odamlarga biz jonli muloqotlarimizni majburan tinglattirmaymiz. Lekin sezamiz, bilamizki do'stlarimiz, qadrdonlarimiz bizni tinglashdan tashqari bizga o'zini muxolif deb bilgan, to'g'ri ma'noda, to'g'ri saviyada madaniy suratda muxoliflar ham, undan tashqari madaniy saviyadan ko'ra pastroqqa tushgan, biroz qalbiga hasad aralashgan insoniy dunyo qarashdan tashqari adovat bilan muxolif bo'lganlar bizni astoydil eshitishar ekan, buni ko'rib boryapmiz. Nima bo'lgan taqdirda ham bizdan chiqadigan gaplar, suhbatlar islom diniga taalluqli bo'lsa, kimdir manfaatlansa, do'stmi, dushmanmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, bitta yarimta manfaat olsa, ko'zlangan maqsad inshaalloh hosil bo'ladi. O'zi asosiy maqsadimiz shu. Telegram kanallarimizga savollar kelgan ekan, shundan bittasi Amerikada yangi borgan bir birodarimiz savol beribdi. Aytibdiki, hozir ish topolmayapman, restoranlarda halol restoranlar muammosi bor, undan tashqari boshqa ishlarga, yuvuqchilik bo'lsin, idish-tovo yuvish bo'lsin, boshqa har qanday ishlarda namozga, ibodatga sharoit yo'q, imkoniyat yo'q, qazo bo'lib qoladi. Hozir shu cho'chqa pishiradigan har xil aroq, shunga o'xshagan narsalarni sotadigan restoranlarda ishlasam bo'ladimi? Cho'chqa yetkazmaymanu, boshqa taom, halol taomlarni yetkazib bersam bo'ladimi degan savolni beryaptilar. Musofir odamning qiyinchiliklari, u tortadigan, u uchraydigan muammolar, uyda o'tirgan, muqim o'zini yurtida yashayotgan odam ko'p ham tasavvur qila olmaydi. Shuning uchun musofirlarni masalalariga imkon qadar to'g'ri, ya'ni o'sha musofirni o'rniga o'zini qo'yib ko'rib, masalani yechishga harakat qilish kerak. Amerikadagi holatni Amerikada ulamolar, ahli ilmlar o'sha joyda fatvo berishlikka, vaziyatni to'g'ri tahlil qila oladigan, vaziyatga to'g'ri baho bera oladigan ulamolardan maslahat olinsa, aynan maqsadga muvofiq bo'ladi. O'sha masalani shu jihatlariga qarash kerak. Shariat insonni dunyoning xohlagan joyida yashashligiga ruxsat beradi, faqat ba'zi o'rinlar bor, o'sha haromga tushib qolish ehtimoli bo'lsa, harom rizqga majbur bo'ladigan jamiyatlarda qolib ketsa, o'sha haromdan saqlanishlik uchun o'sha jamiyatlardan boshqa tomonga ko'chib o'tishligiga ruxsat beradi. O'zini yurtida qiynalsa ham rizqini topib, kunlik rizqini harakatini qilib yurgan odam
o'sha narsani tashlab boshqa mamlakatga borib, mana bu birodarimiz berayotgan savolga o'xshagan qiyin vaziyatlarni orqasidan tushmasligi kerak. Chunki musulmon odamning irzi, obro'si, rizq masalasidagi haloliga bo'lgan intilishi boshqa narsalardan ko'ra muqaddam turishi kerak. Hayoti, dini, e'tiqodi masalalarida iloji boricha diniga amal qilishi mumkin bo'lgan sharoitlarga ko'nikish kerak. Biroz qiyinchilik, biroz kamchilik bo'lishligi uning dini e'tiqodiga zarar yetkazmasa, sabr bilan o'sha joyda hayotini davom ettirishligini ulamolar tavsiya beradi. Endi safarga borishga borib qoldilar. Vaziyat bular aytayotgan singari juda og'ir shunaqa holat bo'lsa, imkon qadar shunaqa harom narsalarga aralashmaslikni harakati qilinadi. Xususan ustozimizdan so'ralganda boshqa din vakillarining ibodatxonalarini qurishga harakat qilishlik, yordamlashish, o'sha joylarda ishlash mutlaqo musulmonga to'g'ri kelmaydi. E'tiqod ma'nosida ham, amal ma'nosida ham. Shuning uchun shunaqa narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Yemoq, ichmoq masalalarida ham cho'chqa boqish, cho'chqani pishirgan bo'lsa, uni olib borib sotish, bunaqa masalalarga ham musulmon odam iloji boricha hissa qo'shmasligi kerak. Oz kamroq bo'lsa-da, rizqi biroz torroq bo'lsa-da, halolga harakat qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo tirik insonni hayotda yashar ekan, uning rizqini albatta qadar qilgan, belgilagan. Faqat musulmon inson halolga intilish kerak. Halolga intilsa, o'sha aytilgan rizq inshaalloh bo'ladi. Halolga intilgani uchun savob oladi. Haromga intilsa ham Alloh taolo qadar qilgan rizq bo'ladi, lekin haromga intilganligi uchun javobgar bo'lib qoladi. O'shandan ehtiyot bo'lish kerak. Xo'p. Umumiy xulosa shu. Avvalo o'sha Amerikada yashayotgan birodarimiz Amerikadagi ahli ilmlardan borib holatlarini tushuntirsinlar. O'sha holat bo'yicha, o'sha masala bo'yicha o'sha ulamolardan fatvoni olishsin. Inshaalloh o'sha jamiyatni ichidagi o'sha xalq bilan birga qaynab yashayotgan ulamolarning fatvosi o'sha bu savollarga eng ma'qul, o'rinli javob hisoblanadi. Xo'p. Yana bir birodarimiz 3 nuqta Ibrohimov degan profildan savol bergan ekanlar. U kishi aytayaptilarki, Allohdan qo'rqing, dinni, shariatni berkitmang, haqni gapiring debdilar. Shunga o'xshagan yana bir qancha yuksak saviyada nasihatlari bor ekan menga. U nasihatlarini qildilar. Undan tashqari hijrat masalasidagi ko'rsatuvni ko'rgan shekilli u kishi o'sha haqida savol beryaptilar. Abu Hanifa shariat hukmi joriy bo'lmayotgan joyni kufr davlati degan ekan-ku, nimaga buni gapirmayapsiz debdilar. Mana shunga o'xshagan savollar xullas. Umumiy xulosa sifatida shunga ham bir javob berib qo'yayin, yengilroq qilib. Shariat nuqtai nazaridan ijtimoiy masalalar bor. Butun xalqni, jamoatni, ya'ni aloqador qiladigan, butun jamoat aralashishlikka majbur bo'lgan masalalar bor. Bunaqa masalalarning fatvosi, bunaqa masalalarga beriladigan hukmlarda din masalasi bo'yicha ulul amrlar, ya'ni ilm egalari, muftiylar, qozilar bu dinning ijtimoiy masalalarida ummatga nima manfaatu, nima zarar, nimasi ko'proq foyda keltiradi-yu, nimasi kamroq foyda keltiradi, bunaqa narsalarni o'rganib chiqadigan va mavzuga imkon qadar ummatning manfaatini ko'zlab fatvo aytadigan ulamolarning ishi hisoblanadi. Fatvoni qidiraman desangiz, misol uchun Abu Hanifa undoq deganlar, Imom Molik bundoq deganlar deb u mazhabdan bu mazhabdan ijtimoiy masalalarda xohlagan narsani olib ketaman desangiz, shaxsiy tashabbus sifatida o'zingizga ham, oilangizga, yurtingiz, butun boshli musulmonlarga zarar berish ehtimolingiz bo'ladi. Shuning uchun bunaqa masalalarni yechimida ulamolarga ergashiladi. Ular jamiyatda hozirgi kunda nima manfaatli bo'lsa, o'shanga qaror sifatida fatvolarni aytishadi. O'sha masala bo'yicha bugungi kunda jumhurning
fatvosi musulmonlar tomonidan fath qilingan yerlar, musulmonlar tomonidan fath qilingan yerlar islom davlati, islom yeri deyiladi, Dorul Islom deb nomlanadi. Unday yerlar qaytib yana kofirlar yeriga aylanmaydi. Bugungi kunda ittifoq qilingan juda katta jamoat sifatida musulmonlarning ulamolari, peshvolari tomonidan aytilgan gap bu. Hech bitta ahli ilm ulamolar bu gapga inkor qilishmagan. Musulmonlar fath qilgan yerlar qaytadan kofirlar yeriga aylanmaydi. Chandiki u joyda boshqaruv, islom boshqaruvi bo'lmasa ham, bu ilovalarni ham aytishgan. Abu Hanifaning o'zlari aytgan bo'lsalarda fatvo bungami degan savol bor. Bunaqa haligi aytganimizdek masalalarda fatvo qaysinga ekanligini ulamolar hal qiladi. Jamiyatlarda qaysi ish manfaatli, qaysinisi ummatga foydaliroq ekanligini ular yechimini beradi. Bitta misol, masalan, zakot. Zakot nimaga ko'ra ajratiladi desa, zakot tillaga yoki kumushga ko'ra ajratiladi. Nisob, masalan, zakotning nisobi qanaqa belgilanadi? Tillaga ko'ra 20 dinor puli bor odam zakotga qodir bo'ladi. Kumushga ko'ra 200 dirham kumushi bor odam zakotga qodir bo'ladi. Kumush arzonroq yuradi, tilla qimmatroq yuradi. Mana shunaqangi masalalarda biz tilloga ko'ra zakot beramizmi, kumushga ko'ra zakot beramizmi desa, eng to'g'ri javob biz diniy ulamolarning o'sha yildagi nisobni belgilagan miqdoriga ko'ra zakot beramiz. Diniy ulamolar, diniy idora, muftiyot, fatvo bo'limlari shu yil kumushdan zakot chiqarsak foydalimi, tillodan zakot chiqarsak foydalimi degan savolni o'rtaga qo'yishadi va xalqning ijtimoiy holatini o'rganib chiqishadi. Kumushdan zakot berilsa manfaatliroq ekan deyishadi va unga fatvo berishadi, yoki tillodan bo'lsa tillodan nisob chiqarishadi. Mana shunaqangi holatlar ijtimoiy masalalar, katta jamoaga tegishli masalalar. Mana shuni, shunga o'xshagan masalalarda odamlar shaxsiy tashabbusi bilan butun boshli ummatning maslahatini bir chekkaga surib qo'yib, o'zlari xohlagan masalani u kitobdan olib, bu kitobdan olib, jamoat tuzib olib, qo'llariga turli xil asbob-uskunalarni olib, ummatni nomidan gapirishlari ummatga eng katta zararlarni yetkazayotgan narsalardan biri. Mana hozir bizni profilimiz kuzatib turgan birodarlarimiz ham, biz birodar deymiz ularni, nomlarini Abdullo Muhojir qo'yib olgan yoki Usmon Abdullo qo'yib olgan bu birodarlar qo'llariga qurol olib, butun boshli ummatning ijtimoiy masalalarini o'zlari tahlil qilib, o'zlaricha biz shariatdan gapiryapmiz deb, lekin ummatning nomidan o'zlarini haqli deb qo'llariga qurol olib, musulmonlarni kofir deb xohlagan ishni qilishyapti. Bu xatarli narsa. Ummatning boshiga kelayotgan katta-katta musibatlarning asli tagidagi muammo shu. Bu muammoning yechimi bunday odamlarning gaplariga e'tibor qaratmaslik kerak. Islom shariatining gapi sifatida qabul qilmaslik kerak, chunki bular islom shariatining nomidan gapira oladigan yuzga, profilga ega odamlar emas. Doim 3 kun 4 kundan buni shuni aytyapmiz. Bunday shaxsiyatlar islom nomidan provokatsiya qilish uchun ochilgan troll fabrikalarining profillari ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bularning gaplarini juda katta e'tiborga olmaslik kerak. Ularni islom nomidan gapirishga haqlari, huquqlari yo'q. Xo'p. Endi yana bir savol keldi bir birodarimiz. U kishi aytayaptilarki, Injilni o'qish mumkinmi shariat nuqtai nazaridan? Injilga, ya'ni Injilni biz xohlagan paytda o'zimiz o'qib, uni ham ma'nolarini o'rgansak bo'ladimi degan savolni berdilar. Injil, asl Injilning o'zi asl manbasi yo'qligi va hozirgi Injillar asl manbadan bir qancha yil, 100, 200, 300 yil keyin yozilganligi, kim tomonidan yozilganligi ham noma'lum ekanligi va undan tashqari bizning qo'limizdagi Injillar
tarjima ekanligini e'tiboridan bunday narsalardan uzoq turish kerak ommaga. Ya'ni ommaning bunday kitoblarni o'qishligiga shariat ruxsat bermaydi. O'sha odamlarning fikrini buzadigan har bir jamiyatda, har bir davlat fikriy ma'noda radikal tushunchalarni targ'ib qiladigan ma'lumotlarni taqiqlagani shar'iy nuqtai nazardan qadimdan o'sha ahli bid'atning kitoblarini, undan tashqari boshqa ahli kitoblarning kitoblarini o'qish, ularni ma'nolaridan foydalanish kabi mavzularga shariat ruxsat bermaydi ommaviy ravishda. Nimaga? Bunga dalil qatta bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu bir kuni Tavrotdan bo'lgan ba'zi sahifalarni ko'tarib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldilariga olib keladilar. Aytadilarki, ey Allohning rasuli, Tavrotda ham ajoyib ma'noli gaplar bor ekan. Bundan ham olib, bunga ham amal qilsak bo'ladimi? Deganlarida Habibimiz muhtaram Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biroz g'azab qiladilar, yuzlari qizaradi va aytadilarki, ey Umar deydilar, sen qayerdan, qaysi manbadan suv ichishni hali ham bilmayapsanmi deydilar. Hozir agar Musa tirik bo'lganda edi, hozir agar Musa shu Tavrot nozil bo'lgan payg'ambar tirik bo'lganda edi, kelib menga itoat qilardi. Menga itoat qilmasa halokatga uchrardi degan ma'noda qattiq-qattiq gaplarni gapiradilar. Hazrati Umardek zotga payg'ambar alayhissalotu vasallam tirik ekanlar, Tavrotdan ozgina o'qib foydalansak bo'ladimi degan gaplariga qattiq raddiya beradilar. Yo'q deydilar. Musa tirik bo'lsa menga ergashardi. Menga ergashmasa hidoyat topmasdi. Najotga uchramasdi, erishmasdi degan ma'noda gapiradilar. Mana shu hadis ahli kitoblarning kitobini ommaviy shaklda o'qishlikka hech kimga ruxsat yo'qligini bildiradi. Lekin bu jumla mutlaqmi desa ulamolar yo'q, mutlaq emas. Umumiy tarzda aytiladi, lekin Injilni o'qishlik ruxsat beriladigan ba'zi toifalar bo'ladi. Kim? Shunday jamiyatlar bo'ladiki, Injilning da'vati musulmon yoshlari, musulmon xalqlari ichida fitna fasod tarqatib, ularning amallariga ta'sir qilib, ularning fikrlariga shubhalar tushirayotgan davrlarda ulamolar bir jamoa sifatida Injilni o'qiydigan, undagi botil tushunchalarni, ya'ni asl Injil emas, ular targ'ib qilayotgan o'zlarining siyosiy maqsadlari uchun Injilni qurol qilib ishlatayotgan odamlarga raddiya bera oladigan ulamolarni tarbiya qilinadi. Ularning bu faoliyatlari ijozat beriladi, raddiya qila oladigan miqdorda Injilni o'qishga ruxsat beriladi, qolganlarga ruxsat emas. Hatto Aliyul Qori rahimahulloh shu Fiqhul Akbarni sharhida kalom ilmi haqida ancha gaplarni gapirib, xuddi shu misollarni keltirganlar. Aytganlarki, kalom ilmi o'zi islom ummatining aqidasiga juda katta zarar bergan ilmlardan bo'lgan. Aqidani buzishlik uchun falsafiy qarashlar aqidaning asl matnlariga zarba bera boshlagan. Kalom ilmini taqiqlagan ulamolar aqida bo'yicha zarba falsafa tomonidan hujum boshlanganda shunga xos ulamolarga kalom ilmini o'rganib, ahli kalomga, ahli falsafaga qarshi aqida borasida raddiya bera oladigan ulamolarni yetishtirib chiqarish, ularni maktablarini davom ettirish, ularning fikrlarini ahli kalomga qarshi sifatida ishlatishda ularni madrasalarini shakllantirishga ruxsat berishgan. Imom Maturidiy, Imom Ash'ariy rahimahumallohlar mana shu ma'noda kalom ilmining katta peshvo imomlari sifatida ahli sunnaning muhofizi, ahli sunna val jamoaning aqidasini boshqa falsafachilarning aqidasidan himoya qilish borasida aynan shu usul bilan shakllangan zotlar ekanligini keltirganlar. Mana shu dalil hisob bizga dalil bo'ladi. Ahli Injil, ahli Tavrotning kitoblari, ma'lumotlari biz ularni o'qib, ulardan foydalanishlikka
fiqhimizda, amaliyotimizda ehtiyojimiz yo'q. Uni o'rnini to'ldira oladigan Qur'oni Karim, hadisi sharif manbalarimiz yetarli. Faqat ularning xuruji islom ummatiga zarari zohir bo'la boshlasa, ana bu vaziyatlarda mutaxassislar ularni o'qishligiga ruxsat berishadi. Allohu a'lam. Xo'p. Hozir endi esimda qolgan 2-3 ta savollarga javob beray dedim. Hozir bu bizning sahifamizda hozirgi jonli muloqotni ko'rayotganlarning savollari bo'lsa, balki buni ham to'xtalib o'tarmiz. Abdulloh Muhojir birodarimiz aytayaptilar. Domlangiz haqni haqqa qarshi gapirsa, biz jim turaylikmi? Allohdan domlangiz ham qo'rqsin, deyapti. Allohdan qo'rqish, o'qigan ilmiga amal qilish, taqvo masalalari odatda hech qachon yechim topmaydigan, buning mezoni, o'lchovini hech kim sizga belgilab bera olmaydigan mavzu bo'lganligi uchun bu toifa odamlar sizni har doim amalsizlikda ayblash, haqni bekitishlikda ayblash, taqvosizlikda ayblash bilan o'zlarining jinoyatlarini har doim has poshlashlikka bahona topaverishadi. Sababi nima? Sababi mezon yo'q. Mezon yo'q. Siz haqni gapirgan taqdiringizda ham sizga haqni gapirmayapsan degan bahonani har doim ro'kach qilishaveradi. Xo'p, haq deganda aynan nimani gapirmayapmiz desak, ular aytadiki, jihodni gapirmayapsan deydi. Jihod haqida alohida bir ko'rsatuv qildik, bir soat jihodni boshidan oxirigacha tit-pitini chiqarib tashadik ma'nolarigacha, uni istilohlariga desak, yo'q deydi. Sen deydi, Suriyadagi jihodni gapirishing kerak. Suriyaga kelib bizni oldimizda qurol ko'tarib shu jang qilishlik jihod deyishing kerak deydi. Ya'ni bular haqni gapir deganda, haq degan kalimada o'zlarining tushunchalarini oqlab berishligini tushunadi xolos. Boshqa narsani, dunyoning hamma haqiqatlarini o'rtaga qo'ysangiz ham yo'q deydi bular. Yo'q, sen haqni gapirmayapsan deydi. Bularning misoli Musa alayhissalotu vasallamning qavmiga o'xshaydi. Bular bizni ahli ilmlarimizni, imomlarimizni kitob yuklangan eshak degan ta'rifga qo'qmasdan aytishyapti-yu, aslida bu o'zlariga tushadi. O'zlari o'sha ta'rifdagi yahudiylarning, ya'ni Musa alayhissalotu vasallamning hayotlarini o'ta tashvishga qo'ygan Bani Isroilning tabiatidagi odamlar. Ya'ni ular nima degan? Musa alayhissalotu vasallamning qavmlarining ichida qotillik yuz beradi, bir odam halok bo'ladi. Keyin o'sha halok bo'lgan odamni qotili kim ekanligi to'g'risida oilalar o'rtasida, qavmlar orasida janjal chiqadi. Sen o'ldirding, men o'ldirmadim, sen qotilsan, sen maqtulsan qilib janjal to'polon bo'lganda Alloh subhanahu va taolo Musa alayhissalotu vassalomga vahiy qiladi. Bu muammoni yechimi bir sigirni so'yish va o'lgan odamni sigirning go'shti bilan urushlikka buyuradi. So'ysa har qanday sigirni olib kelib bismillah, Allohu akbar deb so'yib, ani o'likni o'shani go'shi bilan ursa nima bo'lardi? Masala oydin bo'lardi. O'lik tirilardi, kim uni qotilini aytib berardi. Lekin Bani Isroil nima dedi? Ular aytdiki, sigir qanaqa bo'lsin deyishdi. Sigir qo'shga qo'shilmagan bo'lsin, rangi qanaqa bo'lsin, rangi sapsariq bo'lsin, o'zi qanaqa bo'lsin, bunaqa bo'lsin, unaqa bo'lsin, so'rashaverdi, so'rashaverdi. Alloh taolo uning ta'rifini keltiraverdi, keltiraverdi. Oqibat nima bo'ldi? Haligi sigir topilmay qoldi. Birinchi savolni o'zida yo'q, ular ha, haqiqatda bizga aytilgan gapga amal qilsak bo'lardi, shu oldimizdagi muammo shu edi, sigirni so'ysak muammo yechilardi deb amal qilganlarida nima bo'lardi? Muammo hal bo'lardi. Lekin ular sigir qanaqa bo'lsindan boshlashib, o'zlari aslida Musa alayhissalotu vassalomga ergashmaslik uchun u kishining Alloh subhanahu va taolo tomonidan aytayotgan vahiylarini ahamiyatini yo'qqa chiqarish uchun savolni ko'paytirishgan edi. Oyatning siyoqi shunga oboradi.
sigir oxiri shunaqa qimmat bo'lib ketdi, borib sigir og'irligida tillo berishdi, sotib olishdi va so'yishdi, haligi o'ligini urishdi, o'lik tirildi, qotilni kimligini aytdi. Ana shu joyda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Fadabahuha va ma kadu yaf'alun." So'yishdi-yu, lekin hech buni ozgina qoldi qilmasliklariga. O'zi qilmaslik uchun va ma kadu yaf'alun degani kada fe'li yaqinlashdi, ozgina qoldi degan ma'noni beradi. Ozgina qoldi Musa alayhissalomning gaplarini qilmasliklariga. O'zi qilmaslik uchun bu kishini so'rayapgan edi. Va eng oxirgi o'sha sigirning rangi, holati hammasini aytilgandan keyin Bani Isroilning aytgan gapi nima bo'ldi? Al ana ji'ta bil haqqi deyishdi. Ana endi haqni gapirding deyishdi. Abdulloh Muhojir degan birodarlarimiz ham shu. Ana endi haqni gapirding degungacha mana shu gapni olib boraveradi bular. Biz hayotimizda, umrimizda shariatga zid bo'lgan narsani aytishlikni bu jahannamga tushib ketishlikdek yomon ko'ramiz. Biz ham musulmonmiz, alhamdulillahi robbil alamin. Bu iymonning halovati nima ekanligini his qiladigan insonlarmiz. Kufrdan, shirkdan qutulganimizdan keyin bu shirk va kufrdan qaytib yana borishlik jahannamga tushib ketishlikdek xatarli ekanligini bilamiz. Lekin bular aytayotgan gapni aytmayotganligimiz uchun bular bizni haqni aytmayotganlar deydi. Bani Isroil bilan bir xil bularning tabiatlari. Bularni yahudiy demayapman. O'sha Bani Isroil al-ana ji'ta bil haqqi degan edi. Endi haqni gapirding deyishgan edi. Musoga e'tibor beryapsizmi? E'tibor beryapsizmi? Menku bu oddiy bir gunohkor bandaman. Na bir menga vahiy da'vosi qilaman, na bir boshqa da'voyim yo'q, oddiy talabaman. Bani Isroil Alloh bilan muboshoratan vahiy orqali bog'lanib turgan payg'ambarga al-ana ji'ta bil haqqi degan edi. Endi haqni gapirding degan edi. Ya'ni xuddiki Musa haqni gapirmaganda endi haqiqatni olib kelding degan edi. U o'zlarining maqsad niyatlarigacha yo'q, yo'q, yo'q deb yuraveradi. Abdulloh Muhojir birodarim, shu oyatlar sizning hozirgi holatingizga, sizga o'xshagan atrofingizda Usmon Abdulloh bormi? Boshqalar bormi? Sizlardagi tushuncha, dunyoqarash shu. Sizlar xohlagan narsani biz aytmagunimizcha, ya'ni sizlar xohlagan formatda gapirmaganimizcha bizni haqiqatda gapirmadi deb turaverasizlar. Bu tabiatlar Qur'oni Karimda Bani Isroil misolida keltirilgan bu tabiat insonning tabiati. Qur'oni Karimning ilohiyligi, abadiyligi, qiyomatga qadar bu kalomning siyoqi o'zgarmasligining sabablaridan biri. Shu inson obyekti bir xil. Abdulloh Muhojir degan birodarimiz, hozir siz tiriksiz, biz bilan suhbatlashyapsiz. Tarixda sizning ajdodlaringiz, ya'ni fikriy ma'nodagi ajdodlaringiz Musa alayhissalotu vassalomni haqiqatni aytmaslikda bir qancha talablaridan keyin endi haqni aytding degan gap bilan ayblashgan edi. Abdulloh Muhojir, siz o'shalar ma'nosidagi odamsiz. Nimaga endi bu har doim odamlarni chaqirib bahsga chaqiraveradi deganlarga ham shu yerda bitta javob berib ketay. Men bahsga chaqirib odamlar bilan bahslashib mazza qiladigan odam emasman. Aslida o'sha bizga tuhmat qilib, gapimizni soyaga soldirib, o'zining shaxsiy tushunchasini oqila olmaganligi uchun, bizni shar'iy dalillarimizni ahamiyatini yo'qqa chiqarish uchun, "Sen haq gapirmayapsan, saroy mullasisan, haqni berkityapsan" deganlar aslida shaxsiy tushunchalarini Bani Isroilning tabiati bilan namoyon qilayotgan odamlar hisoblanadi. Bularga aldanmasligimiz kerak. Troll profillar haqidagi gaplarimizni ham aniq kimligini aytgan edik, ya'ni shaxsiyati aniq bo'lmagan, hozirgi kunda juda mashhur, ya'ni din dushmanlari tomonidan provokatsiya uchun ishlab chiqilgan trollarni biz musulmon, bizni do'stimiz sifatida e'tibor qilmasligimiz kerak degan Sadduz Zaroiy degan qoidaga ko'ra, zararni oldini to'sishimiz kerak degan qoidaga ko'ra gapirgan edik. Mana bu Abdulloh Muhojirga o'xshagan, Abdurohim Shoshiyga o'xshagan, asli tagi kimligi ma'lum bo'lmagan, lekin faoliyati faqat musulmonlarni qoralash, musulmonlarni amalsizlikda ayblash, ularni
haqni bekitishlikda ayblash, kufr e'tiqodi buzilganlikda ayblash faoliyatlariga zarba bo'lganligi uchun, musulmonlar bularning faoliyatlari botil faoliyatligini bilib qolganligi uchun umuman mavzuni chetga tashab bizga o'zlarining jinoiy ishlarini legallashtirish uchun hamma trollarni kofir dedi abror deb gap tarqatishyapti. Unday emas. Dunyoda ham inshaalloh qiyomatda ham bu masalalarda guvohlikda bahs maydoni bo'ladigan bo'lsa, u joyda javob berisholmaydi. Biz kimligini bilib turibmiz. Men bitta misolni keltiray. Ijtimoiy tarmoqlarda Muhammad O'g'izxon o'g'li degan profil paydo bo'lgan edi. Bu bir rahmatlar rosa buni likelab bizga haqorat qilib yozganligi uchun, bizga tashayvurganligi uchun uni gaplarini podilitsa qilib, ular tashkil qilgan saroy mullalari degan alohida sahifa bor. Saroy mullalari degan o'sha joyga qarasangiz, faqat imomlarni haqorat qilgan, imomlarni haqni bekitishlikda ayblagan, saroy mullasi deb ayblagan odamlar. Shularni biz boshida aytgan edik, bular musulmonlar emas. Dastlab salafiymiz deyishdi bular. Keyin sunnat inkorchilari besunnat bo'lib olishdi. Oxir oqibat ma'lum va mashhur bo'ldiki, aksar oydin kishilar, ziyoli kishilarning nazdida ular ateistlar, dahriylar ekanligi ma'lum bo'ldi. Saroy mullalari sahifasi dahriylar tomonidan ochilgan. Muhammad O'g'izxon o'g'li dahriy, ateist bo'lgan. Qobil Mullajonov ateist, dahriy bo'lgan. Dastlab boshida men musulmonman qilib gap faoliyat boshlashgan shular. Biz men shaxsan o'shalarni aytayapman, musulmon emas. O'shalar Muhammad O'g'izxon o'g'li, bitta profilda 4 ta 5 ta odam foydalanadi. O'turishadi shtatlik odamlar. O'sha profillar Abdulloh Muhojir deb profil ocha olmaydimi? Sen haqini gapirmayapsan deb haqorat qila olmaydimi musulmonlarni? Qo'liga qurol ushlagan avtomatli rasmni profiliga qo'yib qo'ya olmaydimi? Biz bularni musulmon deb e'tibor qiladigan bo'lsak, bularning gaplariga hayajonlansak, bularni musulmon sifatida guvohligini qabul qilsak, bular aytayotgan gap bilan musulmonlar zararga bormasligiga kim kafolat beradi? Mana bu narsalar ko'zi ochiq odamlarni, aqli salim odamlarni, qalbi ixlosli insonlarni, samimiy insonlarni o'ylantiradigan mavzu. O'sha mavzudan ogohlantirib qo'ydik. Meni ba'zilar aytayaptiki, obro'yingizga putur yetyapti deyapti. Ba'zilar samimiy tarzda nasihatlar qilyapti. Alhamdulillah robbil alamin, nasihatlarga doimo ochiqmiz. Lekin shu obro'yingizga putur yetyapti degan birodarlarimga bir narsani aytib qo'yayki, men shaxsiy obro' masalalarini jiddiy qabul qilmayman. Shaxsiy mening shaxsiy hayotimdagi menga tegishli bo'lgan, meni bir kishi hurmat qilishligi, e'tibor qilishligi masalalari birinchi plandagi narsa emas. Mening oldimda dinimizga, shariatimizga, musulmonlarga zarar ehtimoli bo'ladigan bo'lsa, meni obro'yim birinchi planda turmaydi. Meni maqsadim shariatga xizmat ma'nosida, bilgan narsalarimni aytish ma'nosida, yumshoq gapirsam odamlar eshitmasa qattiq gapirish ma'nosida bunaqa narsalarda murosa go'ylik qila olmayman. Albatta bunaqa paytlarda meni kimdir shu gapni noto'g'ri gapirdi deyishi mumkin. Shar'iy nuqtai nazardan xato bo'lsa bo'ynimga olaman, lekin bu din dushmanlarining hozir tek turmaganligi, ular ham bunday faoliyatlarda hozir qaynoq ekanligi, maydonni bo'sh qo'ymaslik uchun musulmonlarning muammolariga ega chiqish masalasida shaxsiy o'zlarining dushmanona faoliyatlarini amalga oshirish ma'nosida maydonga juda qattiq yopishib o'tirganliklarini ko'rib turibmiz, bilib turibmiz. Bu Qoraqalpog'dagi mol doktoridan tortib, shu Muhammad O'g'izxon o'g'liga o'xshaganlar, Qobiljon Millajonovga o'xshaganlar, bular din dushmanlari, dindan o'zlarining shaxsiy manfaatlari uchun foydalanadigan odamlar. Bular mas musulmonlarning tashvishiga ega chiqadigan odamlar. Musulmonlarning tashvishi g'ami bizning g'amimiz. Ozodlik BBC bu tashvishni, bu g'amni qiladigan odamlar bilan to'planmagan. U jamoalarni ichida musulmonlarning muammolaridan oylik olib yashayotgan odamlar bor. Musulmonlar muammoga uchrasa, ular oylik oladi. Muammo kattalashsa, ularning oyligi kattalashadi. Muammoning oqibatida musulmonlar halokatga uchrasa, ular yana katta zvaniyalar olishadi. Bu narsalar ko'zga ko'ringan, bilinib, ko'rinib dunyo siyosatida amalga oshirib kelinayotgan narsalar. Biz bu ijtimoiy tarmoqlarda bunga o'xshagan narsalardan ogohlantirishimiz kerak. Abdulloh Muhojir birodarim, musulmon bo'lsangiz, alhamdulillahi robbil alamin, muammosi yo'q.
Lekin siz bu faoliyatlarni berkinib olib musulmonlarni yomonlash, ularni xatoda, ularni haqni aytmayotganlikda, saroy mullaligida ayblashligingizdan sizni profilingiz kimligi ma'lum bo'lishi kerak. Ochishingiz kerak. Men, misol uchun falonchiman. Men diniy masalalarda mana bu ustozlarim bor, mana bu holatga ko'ra sizlarga bu gapni gapiryapman deyishingiz kerak. Ummat sizni qabul qilish kerak. Ummat sizni qabul qilib, sizni orqangizdan ergashish kerak. Keltiradigan dalillaringiz, ya'ni kofirlar bilan jihod qilib, yuzini berkitib olgan Abdulloh ibn Muborakning dalili sizga tushmaydi. Chunki yuzini berkitib olgan Abdulloh ibn Muborak jihod maydonida kofirlar bilan urushgan. Siz o'zingizga jihod maydoni deb tanlab olgan bu Facebook ijtimoiy tarmoqida yuzingizni berkitib olib faqat musulmonlar bilan urushyapsiz. Faqat musulmonlarni haqorat qilyapsiz. Faqat musulmonlarni haqni aytmaslikda ayblayapsiz. Mana bu narsalarda qiyas ma'al fariq qilmasligingiz kerak. Ikkita o'xshamagan narsani bir-biriga qiyos qilmaslik kerak. Abdulloh ibn Muborak radhiyallohu anhu ning yuzlarini berkitganlari kofirga qarshi jihodda qilgan jihodlarining riyo bo'lmasligi uchun bo'lgan. Shunga o'xshagan narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Obro' masalasi, haliga aytganimdek, men shu kunga qadar qandaydir obro', mansab, maqom masalasi bo'yicha yugurib kelib, qatta bo'lsa qachon menga mansab berarkin deb yurgan odam emas. Menki buning yo'qolishidan qo'rqsam. Jiddiy masalalarda o'sha otarchini borib, orqasidan borib qonniga tepgan masalalarimda ham misol uchun men o'zimni shaxsiy obro'yimni himoya uchun qilmaganman u joyda. Mana shunga o'xshagan narsalarda birodarlar, o'zimiz shaxsiy fikrimizdagi profil bilan kimgadir maslahat berishga urinmasligimiz kerak. Siz tushunayotgan narsa bilan bo'lmayotgan bo'lishi mumkin ba'zi masalalar. Siz o'ylagan profildagi odam bo'lmasligi mumkin, siz nasihat qilayotgan odam. O'shaning uchun shunaqa narsalarda nima muqaddam turadi, nima avlaviyat, nima musulmonlar uchun manfaatliroq, bu narsalarga birinchi planda e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Vahid Hasanov degan birodamiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida haqiqiy Tavrot yoki Injil bo'lgan debdilar. O'zi Injilning yozma shakli, Injilning nusxasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida aniq o'sha matn sifatida bo'lmagan, balki oromiy tilida Iso alayhi salatu va salomning lug'atlari oromiy bo'lgan. U zotdan keyin 300 yil o'tib Iso alayhi salatu va salomni umuman ko'rmagan odamlar menga vahiy bo'lyapti, ilhom bo'lyapti, tushimda ko'rdim deb Injil yozishgan. O'sha Patrus deganlari, Yuhanno deganlari, Injillarning nomlari atalgan odamlar asosan Injilni yozgan odamlar. Birortasi Iso alayhi salatu va salom bilan muboshoratan ko'rishmagan, ham zamon bo'lmagan odamlar havoriylarning keyingi shogirdlarining shogirdlari hisoblangan. Bular eshitib yurgan, bilgan narsalari asosida menga ilhom bo'lyapti deb Injilni yozishgan. Injilda aralashib ketgan keyin Allohning so'zi, Iso alayhi salatu va salomning so'zi, Pavlusning so'zi, podshohlarning tug'ilgan joylari, yerlari, podshohlarning gaplari, mana shunga o'xshagan ba'zan tarixiy, ba'zan iqtibos, ba'zan boshqa odamning fikri shunga o'xshagan narsalar aralashib ketgan. Masalan, Iso alayhi salatu va salomning o'zlarini erkaklarni sunnat qilishlik haqidagi masalalari bor. Injilda u kishi erkaklar sunnat qilinishligini aytganlar. Pavlus aytadiki, Injilni yozgan odam, meni fikrim bo'yicha bu shart emas deydi. Shuning uchun nasroniylarda sunnat qilinmay qolib ketgan. Asli Iso alayhi salatu va salomda sunnat bor. Yahudiylarning toifasidan, yahudiylarning ichidan chiqqan odam, Maryam onamizning o'g'li, yahudiylarda 4000 5000 yildan beri ular sunnat qilinadi. Nasroniylarda sunnat qilinmasligining asosi Pavlusga tayanadi. Noto'g'ri. O'sha tomonlari bunga o'xshagan ko'p bahslar, munozaralar bor. 360 ga yaqin Injil yozilgan. 360 dan oshib ketgan Injil nusxalari. Chunki o'sha davrning o'zini dindor, muhofazakor kishilari menga vahiy bo'lyapti qabilida Injil yozib tashlashgan, Injil ko'payib ketgan.
keyin shu Aleksandr 2 mi degan podshoh, u majusiy podshoh bo'lgan, xalqni boshqarish ma'nosida Injilni qisqartirish, hammasini bittaga jamlash masalasida 4 Injilni tanlab olib qoldirgan. Bular hammasi o'sha İsa alayhissalotu vassalom davrlaridagi Injil emas. Keyin aytganimizda keyingi davrda kelgan Injillar, bular hammasi 4 nusxaga jamlangan. Barnaba Injili keyinchalik yo'qolgan. Barnaba Injilida tarjima qilinmagan ekan ismlar. Ya'ni tarjimada umumiy xususiyat bor. Tarjimada tarjimon ismlarni tarjima qilmasligi kerak. Agar tarjimon ismlarni tarjima qilib yuborsa, asl asardan kutilgan maqsad boshqa yoqqa burilib ketadi. Masalan deylik, men yaxshi odam emasman. Yomon odamman. Lekin ismim Abror. Abror degani yaxshi odamlar degani. Yaxshiliklarni o'zida jamlagan odam degani. Meni asarda bu yomon odam deb ta'riflab ketib turib, ismimni tarjima qilib qo'ysa, asar umuman boshqa yoqqa burilib ketadi. Ismim Abror deb yozilish kerak, inglizchada ham, fransuzchada ham, arabchada ham, tojikcha, o'zbekchada ham. Tarjima qilib qo'ysa, mening asl yomon odamligim tarjimaga ko'ra yaxshi odamga aylanib qoladi. Injilda Faraklitus degan ism bor. Faraklitus. Fraklit deyiladi arablarda, Fraklit deyiladi. Fraklit bu İbroniy tilida o'ta ko'p maqtovchi degan ma'noni beradi. Ashi Faraklitus kalimasini, Faraklitusni tarjimonlar xaloskor, qutqaruvchi, kutilayotgan odam qilib tarjima qilib tashlashgan. Borib-borib hozir men ikkita injilni ko'rgan edim. Avvalroq masalan deylik 95-yillarda qilingan tarjimada qutqaruvchi bo'lsa, 2005-yillarda qilingan tarjima injilida, men taxminan aytayapman misol tariqasida, u xaloskor deb tarjima qilishgan. Vaholanki u xaloskor emas, qutqaruvchi ham emas. O'sha ko'p hamd aytuvchi ma'nosi bor. Arabchada nima? Ahmad. Iso alayhi salatu vasallam aytadiki, "Men deydi havoriylarga, ketishim sizlarga yaxshilik bo'ladi. Men ketmasam sizlarga yaxshilik kelmaydi. Meni ketishligim sizlarga Fraklitni olib keladi" deydi. Fraklit Ahmad o'sha. Iso alayhi salatu vasallam, "Men dunyodan chiqib ko'tarilib ketishligim oqibatidan sizlar kutayotgan Ahmad keladi." Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Barnaba Injilida ochiq-oydin dalolat turibdi. Shuni berkitib injilshunoslar Ahmad kalimasini ma'nosini 2-chi, 3-chi, 4-chi ma'nolarini aytib, oxiri qutqaruvchi degan ma'noga olib kelib qo'yishgan. Ana shunga o'xshagan injillarda muammolar, problemalar bor. Ularga haliga aytganimizdek, bizning ummatning ehtiyoji yo'q. Biz Injil Alloh subhanahu va taoloning kalomi ekanligiga, Iso alayhi salatu vasallamga nozil qilingan Injil Allohning kalomi ekanligiga iymon keltiramiz va uning amallariga ehtiyojimiz yo'q. Bizga amal qilish ma'nosida Qur'onimiz, hadisi shariflarimiz kifoya qiladi. Birodarlar, yomg'ir sal tindi, to'xtab ozgina astanovkada suhbatni davom ettirdim. Alloh taolo qilgan suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Endi biroz sovuqam, yeb qoldim, sovuq yomg'ir yoqqandan keyin sovuq ekan. Bugungi suhbatimiz yetar inshaalloh. Bundan keyin ham suhbatlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi manfaatli qilsin. Qalbimizni ixlos va samimiyat bilan to'ldirsin. Tillarimizdan faqat haqni gapirishlikka Alloh subhanahu va taolo o'zi nusrat tavfiq bersin. Musulmon ummatining birdamligini quvvatli qilsin. Ixtiloflardan o'zi Alloh subhanahu va taolo bizlarni qutqarsin. Oramizdagi samimiy musulmon birodarlarimizni qalblaridagi ezgu niyatlariga o'zi yetkazsin. Bemorlarimiz, betob bo'lib yotgan musulmon bemorlarimizga Alloh taolo shifo bersin. Qo'li kaltalarga Xudoy taolo o'zi ehtiyojlarini qondiradigan g'animatlar ato qilsin. Barchalarimizni o'zining hidoyatida bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk va axiru da'vana
أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.